Markaziy Osiyoga, xususan Qozog'iston va O'zbekistonga kelgan AQSh davlat kotibi barchani Xitoydagi musulmonlar ahvoliga bee'tibor bo'lmaslikka chaqirdi. Qozog'istondagi nutqida Mayk Pompeo Xitoydan qochib chiqqan Uyg'ur va qozoqlarga barcha davlatlar boshpana berishi zarur deb urg'uladi. We discussed trafficking in persons and the plight of the more than 1 million Uyghur Muslims and ethnic Kazakhs. Biz Xitoy kommunist partiyasi tutqunlikka tashlagan 1 milliondan ko'p Uyg'ur va qozoq musulmonlari taqdirini gaplashdik. Bu zulmni zudlik bilan to'xtatish uchun barcha davlatlar bizga AQShga qo'shilishini so'raymiz. Xitoydan qochib chiqayotgan bu odamlarga barcha davlatlar xavfsiz boshpana berishi kerak. Janob Pompeo Qozog'istonda payti Xitoy lagerlariga tashlangan va yoki Xinjiangdagi qarindoshlarini izlayotgan musulmonlar bilan ham uchrashdi. Biroq Washington vakilining bizlarga qo'shiling degan chaqirig'iga O'zbekiston va Qozog'iston rahbarlari qanchalik to'la-to'kis qo'shilishlari savol ostida. Toshkent ham, Nursulton ham, qolaversa mintaqadagi boshqa davlatlar ham Xitoydan qarzdor. Bu mamlakatlarda Xitoy sarmoyasi ham ortmoqda. Oldinroq Toshkentdagi Xitoy elchiligi keskin bayonot bilan chiqqan va AQSh davlat kotibini Xitoyga tuhmat qilishda ayblagan edi. Pekin vakolatxonasiga ko'ra, u bugun Xitoy va Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasiga nizo solmoqchi. Bu borada o'zbeklar ham o'z mavqelarini bildirishdi. O'zbekiston ikki kuch qudrat o'rtasidagi qandaydir raqobatning istalmas siyosiy oqibatlarini o'zida his qilishni xohlamaydi. Keyingi muhim masala esa O'zbekiston va Qozog'iston endi ikki yirik qudrat o'rtasida qanday yo'l tuta oladi degan savol ustida.